Qo'rqib, ikkilanib, o'ylab kelgan edim. Nabaviy tib qoidalari bo'yicha o'rgatishingiz o'zimga bo'lgan ishonchimni oshirgan narsa o'zimga qo'ygan hijomam bo'ldi. Umuman unaqa praktika nimadirlar narsalar bo'lmaydi. Lekin biza bugun birinchi darsdan uchta amaliyot bo'lib, o'zimizga ham hijoma qilib ko'rdik. Shunisi mani esimda qoldi. Siz menga adam tavsiya qildilar, o'rganmoqchisan, qiziqishing bor, mana shu xotinga bitta borib ko'rasanmi, dedilar. Hijomaga o'qishga kelishdan oldin juda ikkilandim. O'zi jiz etdim. Shu bilan keyin oyimizga yozib, gaplashib keldim. Man ham sizga o'xshab daromadga chiqishni, shunaqa shogirdlarni yetishtirishni xohlayman. Dars jarayonidan keyin 90-100% desa ham bo'ladi. Yana ham to'g'ri tanlov qilganimga amin bo'ldim. Ko'rmasdan turib oldin, yo bormayman, bitta joyda o'qish kerak dedimu, lekin juda muhabbatim oshdi sizga. Sehr точка lariga qo'yib o'rgataman deganingizga sizni tanlab, sizni oldingizga keldim. Shundoq ko'rib, sizni, nima desa bo'ladi, sehrlanib qolganga o'xshadimda. Bo'ldi, mana shu ustozga o'qiyman deb juda xursand bo'ldim. Hozir uyim to'la mehmon bo'lsa ham, mehmonlarni tashlab kelganman. Qo'rqib kelgan edim, to'g'risi. Alhamdulillah, yengib o'tdim.